Bu shirinlikni oddiygina блинчик dan tayyorladim desam, ishonasizmi? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Shunaqa shohona tortlarni блинчик dan tayyorlasa bo'ladi. Shunaqa mazali, mayin, baland bo'lib chiqadigan shirinlikni birgalikda tayyorlaymiz. Agar sizga retsept yoqsa, yurakchani bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ysangiz, xursand bo'laman. Birinchi bo'lib teshik-teshik bo'lib chiqadigan yupqagina блинчик larni tayyorlab olamiz. Kerakli masalliqlarni hammasini video ostida yozib qoldiraman. Agar grammlarini retsept bo'yicha tayyorlasangiz, sizni ham блинчик laringiz endi bittada o'xshab chiqadi. Kremini esa hamma xohishga qarab krem tayyorlaydi. Man мороженое krem tayyorladim. Muzdek qaymoqqa сгущенный молоко va vanilin solib, quyilguncha mikser qilib oldim. Kremim ham tayyor, блинчик im ham tayyor. Endi tortni yig'ishni boshlaymiz. Bitta блинчик va ustiga bir qoshiqdan krem solib chiqamiz. Shu tariqa birin-ketin tortni taxlab chiqamiz. Ustini, chetlarini krem bilan tekislab, ganash tayyorlab olamiz. Issiqqina qaymoqni ustiga shokoladni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Ganash tayyor. Tayyor bo'lgan krem ustiga ganashni quyamiz. Xohishga ko'ra bezatamiz. 30 daqiqada shunaqa shohona tort tayyor bo'ldi. Siz ham albatta tayyorlab, yaqinlaringizni duosini oling. Sahifamga o'tsangiz, bundanda kerakli va foydali retseptlarni topasiz. Ha, aytgancha, agar ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga mehmonga keling.